bu darsimizda bu iloji boricha besh minutlik darsimizda sizlar hozir raqamlarni va sanalarni bemalol rus tilida aytishni o'rganasizlar demak birinchi navbatda biz nimaga e'tibor qaratamiz mana bu birinchi varaqga yozgan barcha sonlarimni siz yodlab olishingiz shart chunki bu sonlarni bilmay turib to'g'ri raqamlarni sanalarni ayta olmaymiz mana bu yerda birdan o'n to'qqizgacha raqam berilgan один yoziladi один o'qiladi keyin barcha raqamlarni nomlanishiga qayerga urg'u qo'yish kerak bo'lsa o'sha yerga urg'usini qo'yib chiqdim masalan восемь yoki 10. 10 aynan ye urg'u berib aytiladi десять demaymiz yoki восемь demasdan 8, 10, 11, 12 deb bu raqamlar aytiladi to'g'ri aytiladi urg'u bilan endi birinchi qatorimizda birdan o'n to'qqizgacha bo'lgan raqamlarni nomlanishi bu qatorda o'nliklar yigirma двадцать deyiladi o'ttiz тридцать va hokazo to'qsongacha yuzdan endi yuzliklar сто двести триста va ming тысяча bir narsaga e'tibor beramiz bu yerda ming agar ikki ming desak

5 deb ataladi demak 45 bu 45. 103 raqami berilgan 100, sto deb ataladi va 3. 103. keyingi raqamimiz 969. biz eng birinchi navbatda yuzlikni ko'ramiz bu yerda yuzliklardan to'qqiz yuz bizda 900 ning nomlanishi devятsot o'nliklar 60 bu yerda 969 chunki алмысты іздейміз. 960. Кенгі рақамımız 9. Демек 969, 969 екен. Кенгі рақамımız 1978. 1000-ді көреміз. 1900. 900 70 78. keyingi raqamimiz 516. siz yozishingiz kerak mayli bunga ham yordam beraman besh yuz пятьсот o'n olti o'n olti raqamimiz bor пятьсот шестнадцать endi 100 ming yetti yuz yigirma olti raqami berilgan bizga yuz ming qanday bo'ladi 100. sto ming bo'lsa 1000 deyiladi demak 100 ming сто тысячи 726 yuz yigirma olti yetti yuz семьсот двацatь шесть deb ataladi endi sizlar barcha sonlarni mana shu ikkita qoidani bilib olsalaringiz ya'ni bitta mana bu varaqdagi sonlarni aytilishini o'qilishini bilib olsalaringiz demak barcha raqam va sanalarni siz rus tilida bemalol ayta olasiz так masalan aytaylik bu yerda 100 ming keltirdik 200 yuz ming desak 200 тысячи bo'ladi yoki 15 besh min ming desak пятнадцать тысячи bo'ladi yoki qirq ming desak сорок тысячи bo'ladi barchaga raqamlarimiz va sonlarimizni ruschada aytish mavzusi tushunarli deb o'ylayman e'tibor uchun barchaga rahmat